İngiliz yozuvchisi, motivator va shaxsiy rivojlanish bo'yicha mutaxassis Robin Sharma 1964-yil 16-iyunda Yangi Shotlandiya shtatida joylashgan Kanada shahrida tug'ilgan. Ota-onalar millatiga ko'ra hindular edi. Ular yoshligida o'z mamlakatidan Kanadaga ko'chib o'tishgan. Robin an'anaviy hind urf-odatlariga ega oilada tarbiyalangan. Yigit yoshligidan advokat bo'lishni orzu qilgan. Shuning uchun u kerakli yoshga yetganida ikkilanmasdan Dalhaus universitetining huquq fakultetida o'qishga kirish uchun hujjat topshirgan. Sharma oliy ta'limni imtiyozli diplom bilan tugatib, huquq fanlari doktori hamda huquq magistri darajasini oldi. O'qishdan so'ng Robin bir necha yil davomida mahalliy kompaniyalardan birida advokat bo'lib muvaffaqiyatli ishladi. Bu vaqt ichida yigit yaxshi pul topishga muvaffaq bo'ldi. Lekin u hech qachon kundalik faoliyatidan ma'naviy qoniqishga erisha olmadi. Iqtidorli yigit o'z hayotini tubdan o'zgartirishga qaror qildi va birinchi qadam sevilmagan ishini tark etish edi. Uning ko'plab tanishlari uchun bu natija hech bo'lmaganda g'alati tuyuldi. Chunki Sharma muvaffaqiyatli martabaga va boylikka ega edi. Robin onasidan debyut asarini tahrirlashda yordam so'radi. Ish tugagandan so'ng yigit qo'lyozmani Kinko do'konining bosmaxonasiga olib bordi va bir muncha vaqt o'tgach, bo'lajak yetakchi mutaxassisning birinchi kitobining 2000 nusxasi tayyor bo'ldi. Ajam muallifining navbatdagi asari taqdimoti uzoq kutishga to'g'ri kelmadi. Aynan shu odamga omad va to'liq muvaffaqiyat keltirdi. Ferrarisini sotgan rohib deb nomlangan bu kitob sharqiy ruhiy hikmat va g'arb voqeliklarini egallanishning g'aroyib uyg'unligidir. Ferrarisini sotgan rohib turkumi kitoblari AQShda milliy bestseller bo'lib, Kanadada 200 mingdan ortiq nusxada sotilgan.